Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz bizni kanalimizni kuzatuvchilar, aziz obunachilarimiz. Bugun sizlarga yana bitta reklama qilyapmiz. Mana shu MAN mashinasi treyleri bilan sotuvga qo'yilgan. Mana shuni обзор qilamiz. Aziz kuzatuvchilar, mana bir aylanamiz mashinani. Moshina Surxondaryo viloyatida Qiziriq tumanida moshina. Mahallasi. Qorasuv mahallasida mana shu moshina sotuvga qo'yilgan, aziz kuzatuvchilar. Mana hozir quyosh ozgina xalaqit beryapti. Mana, azizlar, mana orqa tomonlari bilan, mana treyler moshina tirkamalari bilan moshina, MAN moshina. Hozir buni egasi bilan suhbatlashamiz, egasi tushuntiradi. Assalomu alaykum. Va alaykum Norboy assalom. tog'a, zo'rmisiz? Yaxshi, rahmat. Moshin nechinchi yil? 2010-yil moshin. 335 ming yurgan. Treylerning yili 2012. Treyler biron joyi yoriq yo siniq yo bo'yog'i yo'q. Ishlanmagan treyler, ko'p yurmagan. Moshinning 2010-yil выпуска si. Balonlari zo'r hammasi. Balonlari законный, yaxshi, zo'r. Ha, kabina состояние pachoq bo'lmagan. Состояние zo'r, motor moy расход qilmaydi. Azizlar, mana. Umuman moy расход qilmaydi. Kabinalari. Антифриз da turibdi. Hop. Антифриз da turibdi. Mana, azizlar. Mana magnitofon, Kabinalari. Taxograf, hamma sharoiti законный turibdi. Xullas, aziz kuzatuvchilar, mana shu moshina hali buni iziga yana bitta mana shunday faqat treylerni o'zi bor, a, qo'shimchasi. Ha, o'zi bor treylerdan. Xullas, mana shunday, aziz kuzatuvchilar, efirni ko'p cho'zmaymiz. Mana moshina, biz ekranga raqamlarni qo'yamiz. Albatta, kimga qiziq bo'lsa, telefon qilingizlar. Narxini bir aytib qo'ying. Narxi 550 550 million. Million. Ha, bo'ldi. U kelishadigan joyi bor. Kimga qiziq bo'lsa, raqam qo'yamiz, telefon qilasiz, azizlar. Xo'p, azizlar, mana sizga aytgan qo'shimcha yana bitta treyler. Bu pritsepni o'zi, azizlar. Mana kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Yurgan treyler. Ha, yurgan treyler ishlab 30 tonna, turibdi. 30 tonnalik. 30 tonnalik ekan, azizlar. Mana ishlab turibdi. Balonlari ham hammasi Zo'r. juda yaxshi состояние da. Zo'r, balonlari zo'r. Mana, azizlar, Без kamera. Ha, без kamera ekan mana. Evro Balon. qo'yilgan, без kamera qilingan. Xullas, shunday, aziz kuzatuvchilar, biz albatta telefonni qo'yamiz ekranga. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilingizlar. Bizni Orqasidan bir tushirmadingiz. kuzatishni davom eting, azizlar. Mana orqa tomonidan ham olamiz, mana, azizlar. Hamma joyi ishlaydi. Hamma joyi Dokument, hamma narsasi bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xullas, shunday, azizlar.